bizada ko'pchilik Rossiyaga ishlashga boramiz-ku. Men yana tosh otish maqsadida aytmayman, oddiy aytaman. Qurilish quramiz, ha? Rossiya bor. O'zbekistonga kelib mana shunaqa chiroyli uy quraman, boyda uyga ishlaydi-da. Mana shunaqa chiroyli uy quraman deb xuddi o'sha chiroyli uyga kelib quradi. Keyin qaraymiz, qo'shnimiz chiroyli uy quradi-ku. Mana nima bundan kam bor deydi, o'sha pulni uyga sarflaymiz. Keyin qaraymiz, mana men qishloq joyda ishlaganman. Mashina bor odam katta odam-da. Hozir ham ishoning. Masalan, trekker olgan odam havoga uchib yuradi, mendan zo'ri yo'q deydi. Oddiy misolda, yo ma'lum bo'lsa, uni dahmiga turib bo'lmaydi. Kichik bir, hali hech qanaqa qiymatga ega emas. Bitta ro'z yo'q ekan. Uni dahmiga turib bo'lmaydi. U boyagi anaqada oddiy bitta Cobalt olsa, shu bor tezligiga olmish yuradigan yerdan 120 bilan o'tib ketadi-da. Mana shunday qishloqda katta bo'lganman. Endi qarang. Odamlarning orzusini bir xildagi, qishloqdagi eng obro'li odam shu ishni qilyapti. Mana mashina yosh bola, kichkina bolacha katta bo'ladida. Mana katta bo'lsa, ana shu amakimni, ana shu akademiya bo'laman, puli ko'p bo'laman, ana shuni qilish kerak ekan deb o'rganaman. Keyin men 14 yoshli bitta o'zimning qishlog'imda yosh bola bilan men kimman suhbat o'tkazganimda aytgandiki, Shohruh aka, menimcha muvaffaqiyat kibr bo'lsa kerak. Men muvaffaqiyatdan so'ng ko'pni ko'rganman. Meni kibrli degan. Yo, adashasan, muvaffaqiyat kibr emas. Kibrli odamlar uzoqqa bormaydi deb men hayotim misoldan tushunganman. Endi to'g'ri aytdingiz, men tushundim. Shunaqa hammani orzusi bir xil bo'lishi sabab hamma ko'rgan miyasiga nima programma qilinsa shuni qiladi.